Assalomu alaykum. Temirov TV kanali o'z ishini boshladi. Kanalda birinchi bo'lsangiz, like bosib, obuna bo'lishni unutmang. Bir zamonlar Bog'dod bozorida juda katta yong'in bo'ldi. Bozordagi barcha do'konlar yonib kul bo'ldi. Musulmonlarning boyliklari bir lahzada yo'q bo'lib ketdi. O'sha zamonning ahli ilmlardan bo'lgan sirli sahati hazratlari ham shoshilib yong'in bo'lgan yerga ketayotib, yo'lda bir tanishga yo'liqdi. U odam: "Hazrat, sizni do'koningizga hech narsa bo'lgani yo'q", dedi hamsirab. Hazrat biroz sharoitni tushunmasdan turdi-da, bu xabardan mamnun bo'ldilar va "Alhamdulillah", dedilar. Shu payt hazrat o'zlariga keldilar. Barcha musulmonlarning do'konlari yonib kul bo'lgandi. Hazrat o'zining do'koni yonmaganiga sevinib, alhamdulillah deb Allohga hamd aytib, shukr qilganidan so'ng 30 yil mobaynida Allohga tavba qildi. 30 yil istig'forda bo'ldi. O'sha falokat vaqtida faqat o'zini o'ylagani uchun o'zini sira kechira olmadi. Holbuki bunday deyish biz uchun oddiy hol, ammo buyuk odamlar uchun o'zini o'ylab musulmonlarning dardlarini unutish musulmonlik mezoniga to'g'ri kelmasdi. Hazrat o'sha voqeadan so'ng bir marta bexos sevinib, "Alhamdulillah" dedim va 30 yil bu gunohimni yuvish uchun Alloh taologa ko'z yoshlarim bilan tavba qildim. Gunohimni kechirishini so'radim, degan ekanlar.